Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Vah vah. Na salam qilsa jafo jonim rohat. Deya bor ovozda ashula aytuvchi Sharif Shafyor asrordan kuyinib hol ahvol so'rardi. Kuzdek qo'shni bo'lsak uka, nima bo'ldi o'zi? Yaxshigina yuruvdi-ku singlim. O'zim chiqib so'ramasam gapirmaysan asrorjon. Axir qo'shnichilik bugun hozir eshitdim men. Darvozaxonaga kirgan Layloning qo'lidagi paxta gulli choynak kafiltirilgan darvozaxona poliga tushib, chil-chil singanda ikki erkak baravarga seskanib ortga qarashdi. Laylo to'g'ri Sharif Shafyorga qarab yura boshladi. Uning ko'zlarida chaqnayotgan o't Sharifni yoqib yuboradigandek, erkak ortiga tisarila boshladi. Ortidagi devorga suyanib, qarshisida o'ziga tikilib turgan qizga g'alati o'qrayib dedi. Ha, singil, bu ustimga bostirib kelyapsiz. Bahay, siz endi eshitdingizmi? Bilmaganmidingiz? Layloning dabdurustdan bergan savoli Sharifni shoshiltirib qo'ysa-da, u o'zini tez qo'lga oldi. Ha, hozir yangangiz aytib qoldi. Kamolaga tajovuz qilingan kecha qayerda edingiz? Men sizning sharpangizni aniq ko'rdim. Kelar deya chaqirmadim. Kelmadingiz. Siz edingiz. Keyin birdan erkakning yoqasiga chang solib baqirdi. Sen eding battol. Agar aybing bo'lmasa, shuncha baqir chaqirni eshitib nega kelmading? Kalam ushtay pisi, muralab yo'qolib qolding-ku. Sen eding sen. Asror angrayib qoldi. Shovqinni eshitib chiqqanlar Layloning gaplarini eshitib, kim g'azabda Sharifga o'shqirib yaqinlasha boshlasa, kim hay-haylab to'xtatar, g'ala-g'ovur boshlangan edi. Dar haqiqat, Sharif amakisi bilan devor darmiyon qo'shni edi. Xulqi yomonligi bilan birga ayollarning ortidan g'ibat qilib yurishini ham ko'pchilik bilsa-da, ishlari tushganda yo'q demasligi, davrada o'tirib qolsa, hammani kuldirishi bilan ko'ngillarga yaqinroq ham edi bu inson. G'ala-g'ovur ularning hovlisiga ham eshitilibdi shekilli. Sharifning xotini Sharofat opa yugurib kirib keldi. Eriga qo'yilgan ayblovni eshitib, ko'zi olayib ketdi. Layloga kesatib gapira boshladi. U erini himoya qilib, kattani qizi bo'lsangiz o'zingizga. Kecha yarim kecha yurmasin edi, xo'pmi? Endi hol so'ray degan qo'shniga tuhmatmi? Ey tobay, yuring ketdik. U erini ortidan itargancha olib chiqib ketarkan, darvozasidan kirgancha shang'illab ketdi. Dadasi Layloga sinchkov tikilib so'radi. Aniq ko'rgandingmi? Shumidi? Aniq dadajon, bilasiz, xotiram yaxshi. Aniq shu edi. Ammo sharpasini ko'rdim degan bilan kamola bu ahvolda bo'lsa, nimani ham isbotlab bo'lardi. Sharif ham, xotini ham uyda uxlab yotganini tasdiqlagandan so'ng, Avror aka va Murod akaning katta opalari Musharrafxon gap topib keldi. Emishki, o'rta cho'lning ichkarisida 40 qizdan o'tib, dengiz ko'lga yetar joyda bir kampir o'zi makon qurib yasharmish. Xalq orasida alvasti deyisharkan. Hammani ham ko'ravermas emish. Shifo tilab, toleyini ko'rib berishini so'rab borganlarga bir qararmish u. Ba'zisini oldiga solib quvarmish. Ba'zisini hujrasiga taklif qilib, suvday aniq-tiniq qilib, dardu davosini, toleyu dunyosini aytib berarmish. Cho'kayotgan bechoraga xas najot. Shundoq ham tabib bu folbin qolmay, hatto xristian cherkovi avliyo otasidan najot istab yugurayotgan qarindoshlar alvastiga ham olib borish uchun kamolani yana bir kun ruhiy kasalliklar shifoxonasidan olib chiqish uchun ruxsat olishni Murodbek akaga yuklashdi. Kamola bu paytda anchagina ahvoli yaxshilangan, faqat xotirasida uzilishlar bo'lar, yaqinlarini taniyolmay qolar, ora-orada illyuziya va gallyutsinatsiya yuz bergani sabab ruhiyatida dadamga tegma deya baqirib yig'lar edi. Alvastiga borilishi kerak bo'lgan kun bo'lim eshigidan chiqarkan Musharraf ammasi va katta opasi risolatga bir qaradi-da, Laylo qani deb so'radi. Darsda ekan. Qisqa javob berdi opasi.
Laylo kelmasa hech qayoqqa bormayman. Boraver o'zlaring. Singlisida yana xuruj tutib qolmasligi uchun risolat darro murosayu madora ohangida dedi. O'zi amakimning xizmat mashinasida keluvdik. Hozir jo'natamiz. Layloni olib kelishadi. Zum o'tmay yetib kelgan Layloni ko'rib, Kamolaning chehrasi yorishib mashinaga o'tirdi. Alvasti deysa, ertaklardagiday tishlari turtib chiqqan, sochlari patla-patla, juldur bir kampir deb tasavvur qilgan ekan Laylo. Saksovulzorlar orasida kichkinagina ikkita xona va dahlizdan iborat g'arib, jihozlari bor yo'g'i sandal va burchakda sandiq. Eshikdan kirganda chap tomonda turgan eskigina shifonerdan iborat xonada nuroniy yuzida farishtasi bor 70 yoshlar chamasidagi kampirni ko'rib biroz taskin topgandek bo'ldi ko'ngli. Yo'l-yo'lakay otasining haydovchisi va oilalarining yaqin do'sti Ilyos amakidan bu kampir Afg'onistonga ikki o'g'lini xizmatga jo'natayotib, ularning qaytmasligini bilgan, ular bilan vidolashgan ekan. O'g'illarining murdasi temir qutida qaytgach, dafn qilib, shu yerlarga bosh olib chiqib kelgan emish. Ko'pchilikka shifo bo'lgani uchun, dardiga darmon bo'lgani uchun xalq hashar yo'li bilan shu uyni qurib bergan ekan. Alvastining hamdard nigohi, mehribon yuzi Layloga, zumrad va qimmat ertagidagi mehribon kampirni eslatib ko'ngli yorishdi. Kampir biroz nigohi bilan tashrif buyurganlarni kuzatib turgach, qo'li bilan eshikka ishora qilib, "Kiringlar", deb o'zi yo'l boshlab olib kirganicha bir nuqtaga tikilib turar, xuddiki o'zini va o'z maskanini kuzatishga imkon berayotgandek edi. Nihoyat jimlikni buzib, Kamolaga murojaat qildi. "Ulardan biri qolsin, qolgan ikkisi chiqsin, ayt. Risolat opa, men qolaman", dedi qat'iy. "Yo'q", rad etdi Kamola. "Laylo qolsin." Ikki ayol noiloj eshikka yo'nalishdi. Ular chiqib ketishgach, alvasti xona burchagiga suyab qo'yilgan doirani olib, bir ikki chertib ko'rdi. Oldindan qizdirib qo'yilgan ekan shekilli, doiraning ovozi tiniq, jaranglab chiqdi. U Kamolaning ro'parasiga kelib o'tirdi. Boshiga katta oq surupni tashlarkan tayinladi. "Ko'zingga katta ilon ko'rinishi bilan bildir, o'pmi qizim?" Kamola itoatkorona bosh qimirlatdi. Alvasti doirani chertib, sokin, hazin tovushda kuylay boshladi. Laylo Alvastining yoqimli ovoziga mahliyo bo'lib, bolalikdan sal romantikroq bo'lgani uchun xuddi ertaklar olamiga tushib qolganday edi. Hayollari bolalikka yetaklab ketdi. Abror amakisining katta o'rikzor bog'ida Kamola bilan quvlashib yurganlari, qo'shni bog'dan Ko'k Sulton o'g'irlab qochganlari, ari iniga suv sepib, ikkovlarini ham ari talab, ko'zlari bittasi shishib qisilib qolganda bir-biriga qarab qotib-qotib kulganlari, amakisining hovlisida tog' boshlari aylanguncha chir-chir aylanib, yiqilib qolishgach, ko'm-ko'k osmonga qarab yotishgani, qulog'iga Kamolaning ovozi eshitilganday bo'ldi. "Opa, sovchi jo'natarmish, Azizbek, qarindoshimiz-chi o'sha. Opa, o'shani ko'rsam yuragim orziqib ketadi-ye." Layloning xayolida yana o'sha savol charx ura boshladi. Endi nima bo'ladi? Hushyor tortib ko'zlarini ochmoqchi bo'ldi, ocha olmadi. Ko'z oldida ulkan qora ilon bo'y tortib turar. Ilonning boshida yarqiroq toshlari jilvalanib turgan toj. Ilonning ko'zlari yuzi odamnikiday, to'g'rirog'i go'zal ayol yuziga o'xshash edi. A'zoi badani qaltirab qo'rquvdan chinqirib yubordi. "Ilon, kattakon ilon, oyjon!" Ko'zini ochib atrofga qaradi. Ovozi chiqmagan ekan. Xayolan chinqiribdi shekilli. Negaki, alvasti hamon doira chalar, Kamola doira ohangiga mos tebranar edi. Alvasti Kamolaning boshi ustiga kelib, kaftini uning boshiga qo'yib, asta-sekin qo'lini uzoqlashtira boshlagandi, Kamola uning qo'li barobarida boshini ko'tarib turib o'tirdi. Lekin hamon ko'zi yumuq edi. Alvasti unga bir oz egilib, qulog'iga pichirladi. "Qizim, kim edi u?
Nega aytmading? Nega aytishni xohlamaysan? Sharif shofyor. O'sha meni shu ahvolga soldi. Birovga aytsang, dadang menga bir tonna madaniy o'g'it sotgan. Qamatib yuboraman dedi. Oldin ham gap otgandi. 16 yoshimdan beri gap otadi. O'sha kuni qo'qqisdan daraxt ortidan chiqib yopishib ketdi. Qo'rqdim. Qattiq qo'rqdim. Yumuq ko'zlaridan yirik ko'z yoshlari dumalab tushgancha Kamola shu so'zlarni aytib yana behush yiqildi.